Mana yomg'ir mana. O'zbekistonda mana Ko'prik rayonida mas'af yaxshilarni yog'iga sel yog'yapti mana. Bo'lmi sel mana uni yog'ishini qara. Voy onang deydi. Hamma yomg'ir. Qo'llardan qotib ketdi kirlar. Voy o, ana bo'lmasa. Jala yog'yapti, jala. Ana yomg'ir. Yomg'ir yog'ishini qara, yomg'irni. Yomg'ir yog'ishini qaranglar. Voy o. Mazza qiladi endi. Ana so'rlarga ham o'tib ketdi. Hamma yo'q bo'ldi. Voy o. Ana yo'q, qochol. Qachon ota, yomg'irga chiqmam endi. Dunyoxon. Yomg'irga chiqmanglar-a. Umarbek, chiqasanmi ichiga? Chiqmaysizmi? Chiqasizmi, chiqmaysizmi? Yomg'irga bir cho'milikkan. Shuni qo'y, yomg'ir yog'ishini qara. Yomg'ir yog'yapti, yomg'ir jala. Voy o. Ana opa, yuz ketib bo'ldi, opasi keldi. Ketdilar. Ana opasi yuz ketdi. Qo'pqay şeyga. Boshqa ko'rayni almashib bor. Nima bu? Yo'q, bosh kerak. Mana yo'q bola, shaqa. Ana yo'q bor, nega nima qilasan? Opa, yomg'ir yuz ketib bo'ldim. Yugurib kızım. Yağmur yağıyaptı, jala. Anamni qara yağmur bu. Voy voy, sel bo'lsa kerak bu. Mazza qiladi ekinlar ham endi. Oh. Voy voy. Yağmur yağar qor. Qor ostida qilmazor, qabrlarning birida mening so'rli onam bor. Baba ulum, bob ulum. Baba deydi. Asli etim. Babacan da asli eti berim. Babacan. Babacan. Yala etim. Yine hanım eti birer ha. Babacan. Babahar ben işe varmam dedim. Etim. Babahar ben işe varmam dedi birer. Yapay meni ko'taring, aberin qanaqasidan, shapalag'idan deb berim. Dunyoga sizetib berib yetmaydi ekan bu. Dunyoga aytib beraman, ona qizim. Baba qizim meni asalim qani meni. Eton ashul etib ber, ha? Siz yetasizmi? Yetor. Yomg'irga chiqmasalar ham bo'ldi. Mana yomg'ir. Sel yağıyapti, sel. Oqib ketyapti, suvni qara. Voy. Mollar ham mazza qiladi. Voy. Ba'zimizni ko'taring olib qo'ying. Qo'lingizga oling ba'zimizni. Ko'taring. Mana uni ba'zisi bor, ba'zisi. Qani qo'limga yaqin. Mana ba'zisi bor qo'lida. Qarang, baqa. Mana ba'zisi bor. Ba'zisi bor, ha bu? Qo'chqari bor, ba'zisi. Ba'zisi bor. Dunyoxonda ba'zisi bor, ha, Dunyoxon. Dunyoxonda ba'zisi bor. Televizni qo'ying. Televizni qo'ying. Aql o'yda turadi, nuqul.
Soğuk. Bugun ham o'yinni aytyapsizlar, biz olov qozon ijodkorlari nohaqlikka yo'l qo'ymadik. Demak, bismillah deb boshladim. Hamma rozimi? Rozimiz. Adina opa. Omad. Nasib etgan. Nasib etgan omad. Buyurmasa. Ha, bunda olib kelib bo'lmaydi. Kim olsa gapir. Hamma kameraga qarasin. Hop. Voy xudo. To'yim kuni ham unchalik hayajonlanmaganman. Shunaqa bizni ko'rsatuvni hayajonlantirib qo'yadi. Men kutmagan edim. Lekin haqiqatdan ham omadi bor desam. Demak, 164-mavsumning g'olibi Safargul. Tabriklayman. Tabriklayman. Mana shu qiz yutdi. Qilgan degan joyi shu bo'ladi. Ko'ngilni kengroq qilish kerak qizlar. Niyatni yaxshi qilsa bilmayman, men har doim aytaman qizlar, hech qaysi biringlarni amma xolalik yo dugonachilik yo sherikchilik joyim yo'q. Har doim jim chetdan kuzatgan ishtirokchi g'olib bo'lib ketgan yo'q joyda. Hop, qo'limda Safargulniki. Ikkinchisini ochamiz, azizlar. Madina. Madina. Yulduz. Yuxonim. Yulduz, mana 3-qog'ozimiz. Safargul. Qo'limda qog'oz. Kayfiyat ko'taramiz. Sevimli telekanali hamda olov qozon ijodkorlari, juma bo'l, ajoyib sovg'alarimiz bor. Yulduz. Hayot yo'lingizda omad va turmushga chiqmaganlarga esa yaxshi joylardan turmush o'rtoq qilib qolaman, Azizlar. O'zi bo'lmadi. Bizni ko'rsatuv haqqoniyligi bilan shu darajaga yetgan juda ko'p Dunyoxon. hattoki sevimli telekanalimiz Ne shetda ekan Dunyoxon. boshi qosh bo'lib turdi. Ona qizim shetda ekan, meni bobo oldim ekan. Shuni harakat qilgan. Yaxshi Bu o'tmaqa bajini. 165-mavsumda yaxshi kayfiyatda ko'rishim uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr olsun. Bugungi kun men uchun juda ham ajoyib bo'ldi. Kamera ortida meni Kimga? qo'llab-quvvatlagan ota-onamga, turmush o'rtog'imga kattakon rahmat. Yomg'ir tinyapti. Chiqing tagiga ketmang. Tagidan chiqing. Sichqon bor edi. Sichqon bor, sichqon. Qaldirg'och keldi, qaldirg'och. Qaldirg'och keldi, qaldirg'och. Mana qaldirg'ochlar. Qaldirg'ochlar yotadi. Qaldirg'och, qaldirg'och. Qaldirg'och uyi bor ekan. Oy. Sevgili avomsiz. Odam bolasi qiziqda, es hushi joyida, topish tutishi yaxshi, o'zi sog' salomat yurganida, "Hoy, xato qilma" desa, gapga kirmaydi. Lekin boshiga ish tushsa, darrov esini yig'ib oladi. Axir shungacha olib kelmasdan ham yashash mumkin-ku. Bu so'zlarni bejizga aytmadim, azizlar. Bugungi voqeamiz qahramoni to'g'ri yo'lga qaytish uchun hayot sinovlaridan o'tishga to'g'ri keldi. Do'stim, Sarvar. Nodir, o'rtoq yaxshimisan? Qaniysan, ishlari yaxshimi? Kayfiyating ham ko'p emas. Nima qilib yursan? Ketdikmi? Zo'r joy gaplashib qo'yganman. Qizi ham bor. U Fayoz bilan islom aytib qo'yganman, borishadi. O'rtoqqa dam olish kunlari bor edik. Sen qanaqa dam olish? Lavoziming bor, o'tiramiz mazam. Qo'ymadik. Mayli, unda xarajat mana faqat. Xo'p. Boshliq o'rinbosarlarda pul katta bo'ladi. Ta'bir qoladigan pul ko'p. O'tirmoqchi ketdik. Gap yo'q, ketdik. Oh. Aka chiqmang eshikka. Dunyo ha, men. Aka chiqmanglar.